Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Mana bu Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida sotilgan priseplarimizni endi zakazga qilingan tayyor priseplarni bir qator обзор qilib o'tamiz. Layklarni bosib, obuna bo'lib, prisep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz. Yana bitta bizning Ramazon aksiyasi ketyapti. Shu Ramazon aksiyasida съёмка larimizni 10 ta insonga, 10 ta o'rtog'ingizga tarqatib qo'ysangiz, 1 million chegirma qilib beramiz. 1 million aksiya qilib beramiz. Sotilib turgan narxidan 1 million arzon qilib beramiz. Yana undan tashqari 800 minglik farkoplarni, 200 ming so'm elektromontajlar, uni ham bonus qilib beramiz. Priseplarimizning har xil tayyorlari bor. 240 ga 130. Bu zakazga. Buni egasi olib ketyapti. Xudo xohlasa, balonlarni boshqatdan qo'yiladi, boshqa balon qo'yiladi. Bu 2,5 ga 1,5 razmerda juda mustahkam qilib tayyorlangan bu. Mana bu 2 metrga 1,30 razmerda, mana bu 2,5 ga 1,5 razmerda bo'ladi. Kimga bir mostlik, ikki mostlik priseplar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Murojaat uchun telefonlarimiz 99 577 46 46, 88 528 46 46 nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Tayyor priseplarimiz ham bor, zakaz asosida ham tayyorlab beraveramiz, xudo xohlasa. Ha, buni bir kishi olgan, shuni hozir endi chetga ketayotgan ekan, sotish uchun berib ketyapti. 2,5 ga 1,5 razmerda tentlik prisepimiz. Aziz yurtdoshlar, mana oddiy prisepimiz, lekin otlarga mo'ljallab qilingan. Narxi 16 million qilib berdik. Razmeri 1,70 ga 2,80 razmerda. Chorva mollarga ham bemalol foydalansangiz bo'laveradi. Qalin profillardan qilingan. Damas resorlarimiz keldi mana. O'rtoqlar, mana zakazga tayyorlanayotgan priseplarimiz tashqarida, ichkarida tayyorlanyapti. O'rtoqlar, zakazimiz ko'proq. Shuning uchun oldindan zakaz bersangizlar 4 kun, 5 kun ichida tayyor bo'ladi. O'rtoqlar, mana svarkalarni ham e'tibor qilamiz. Mana kartoshkalar qanday chiroyli quyilgan. Вообще zo'r quyilgan. Zakaz priseplarimizni bemalol zapaska tayyorlari bo'lsa bemalol xarid qilishlari mumkin yoki zakaz bersangiz 4-5 kun ichida tayyorlab beramiz, xudo xohlasa.